assalomu alaykum shu yil sentyabr oyida o'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyatining qurultoyi bo'lib o'tadi bugun ushbu qurultoyga tayyorgarlik va umuman bu toifa insonlarni o'ylantirayotgan mavzular haqida suhbatlashamiz mehmonimiz o'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati raisi ergash norpu'latov ergash aka assalomu alaykum xush kelibsiz ergash aka bugungi suhbatda endi albatta qurultoy va unga tayyorgarlik masalalari haqida sal keyinroq to'xtalsakda avvalo shu ko'zi ojizlarni o'ylantirayotgan eng dolzarb ma masalalarga e'tibor qaratsak birinchisi va eng dolzarbi bu ish bilan ta'minlash masalasi bugungi kunda ko'zi ojizlar jamiyatiga qarashli qancha tashkilot korxona faoliyat yurityapti u yerda qancha odam ish bilan ta'minlangan va sir bo'lmasa ular qanday maosh olyapti tizimda bugungi kunda to'qson yettita korxona bo'lib shundan oltmish ikkitasi to'g'ridan to'g'ri markaziy boshqaruvga bo'ysunuvchi korxonalar hisoblanadi ushbu korxonalarda bugungi kunda bir ming ikki yuz oltmish nafar ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar va ba boshqa fuqarolar bandligi ta'minlangan e, bo'lsa ulardan yetti yuz yetmish bir nafarini ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar tashkil qiladi o'rtacha ish haqi to'qqiz yuz ellik ming so'mdan bir million ellik ming so'mgacha ish haqi bilan ta'minlangan lekin bu eng e, nima deydi kamida ish haqi olgan e, nogironlarni ulushi hisoblanadi ba'zi bir korxonalarda e, yuqori e, nima rivojlanishga erishgan korxonalarimizda nogironlarning ish haqi uch million uch million besh yuz ming so'm atrofida hisoblanadi lekin bugungi kunda amalga oshirayotgan ishlarimiz Iı, bizni umuman qoniqtirmaydi sababi <coughs> bu yetti yuz yetmish bir nafar nogiron ishlayapti deb degan bo'lsak buni biz kamida besh olti barobar sonini oshirish imkoniyatiga egamiz aslida lekin ming afsuski bu marraniga yaqinlashishga ayrim muammolar bizga to'siq bo'lmoqda qanday muammolar masalan bu muammolar sirasiga birinchidan o'tgan asrning ikkinchi yarmida elliginchi oltmishinchi yillarda qurib foydalanishga topshirilgan korxonalarimizning bino inshootlari nihoyatda eskirib qolgan ularni aksariyati yangidan qurishga uh, muhtoj bo'lib qolgan ba'zilari kapital uh, ta'mirlanishi uh, lozim bo'lgan bino inshootlar sirasiga kiradi ikkinchidan dastgohlar texnologiyalar ham o'tgan asrdan qolib ketayotgan texnologiyalar bilan ishlab kelmoqdamiz bu texnologiyalar bilasiz elektr xarajatining ko'pligi va zamondan ortqa qolganligi bilan mehnatda samaradorlikka erishishga salbiy ta'sirini ko'rsatmoqda qolaversa hozirgi avtomatlashtirilgan sharoitda biz rivojlangan avtomatik dastgohlarni olib kelib o'rnatadigan bo'lsak ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar bandligi yana ham kamayib ketishi mumkin biz agar qo'l mehnati mehnatiga asoslangan ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslarni mehnatini o'ylaydigan bo'lsak korxonalarimizni to'liq avtomatlashtira olmaymiz agar iqtisodiy o'sishni o'ylaydigan bo'lsak e, avtomatlashtirishga majburmiz ana endi biz o'rtasini e, olib harakat qilyapmiz ham ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'l e, mehnatidan foydalanib ishlab chiqarishni tashkil qilish va e, muayyan ma'noda yarim avtomat va avtomatlashtirilgan dastgohlarni olib ularni imkon boricha ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslarga moslashtirish masalasida bugungi kunda bosh qotirmoqdamiz ergash aka mana shu mahsulotlar e, korxonalarda necha xil mahsulotlar ishlab chiqarilyapti qaysi yo'nalishdagi mahsulotlar turdagi mahsulotlar bular bugungi kunda korxonalarimizda oltmishdan ziyod mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda bu qaysi turdagi mahsulotlar e, desangiz bunga tikuv to'quv mahsulotlari mebel mahsulotlari keyin matba mahsulotlari undan keyin turli xil maishiy vositalarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar va hokazo hokazo mahsulotlar kiradi mana shu korxonalar o'zini oqlayaptimi chiqargan mahsulotdan tushayotgan foyda ishchilarni oylik bilan ta'minlashga yetyaptimi yoki davlatdan yana qo'shimcha olinadimi mablag' nogironligi bo'lgan shaxslarni bandligini ta'minlash evaziga ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'ygan tadbirkorlik subyektlari boshqalar singari foyda topa olmaydi bularning foydasi iqtisodiy foydasidan ko'ra jamiyatga ijtimoiy foydasi muhim hisoblanadi shunday chunki bunday insonlarimizni bandligini ta'minlashda boshqa tadbirkorlik subyektlariga qaraganda qo'shimcha kuchlar ya'ni ko'zi ojizni ishlatish uchun yonida yana bir kishi bir sog'lom odam qo'yiladi birga ishlaydi undan tashqari qo'shimcha resurslar qo'shimcha resurs deganda o'sha ko'zi ojizga zarur bo'lgan vositalar qo'shimcha vositalar unga tayyorlab beriladi boyagi ish o'rnini unga moslashtirish uchun va qo'shimcha mablag'lar taqozo etiladi yillar davomida bu korxonalar huquqiy asos bo'lmaganligi uchun ishlab chiqargan mahsulotlarni sotishda qiynalib kelgan to'g'ri ittifoq davrida bu qandaydir o'sha zamonni e, zayliga ko'ra hal etilib kelingan Dekin, tizum uzgarish, e, e, giyan, lekin tizim va tuzumning o'zgarishi iqtisodiy munosabatlarni o'zgarishi oqibatida bu korxonalar hatto bankrotlik darajasiga ham yetib qolgan lekin ikki ming o'n oltinchi yildan keyin korxonalarimizga soliq imtiyozlari berildi va davlat xaridlari jarayonida to'g'ridan to'g'ri tuğru, shartnomalar asosida mahsulotlarimizni davlat buyurtmachilariga yetkazib berish masalasi hal etildi lekin shunday bo'lsa ham bu jarayondagi ortiqcha to'siqlar e, korxonalarimizning birday ishlashiga xalaqit bermoqda nega byurokratiya bormi to'g'ridan to'g'ri tuğru shartnoma tuzish uchun mana prezidentimizning ellik yettinchi sonli qarorlarida Uh, yozib qo'yilgan to'g'ridan to'g'ri shartnoma asosida nogironligi bo'lgan shaxslar jamoat birlashmalari tasarrufidagi korxonalar davlat buyurtmachilariga mahsulotlar yetkazib berish to'g'risida aniq tiniq qaydlar bo'lishiga qaramay bu qarordan kelib chiqib buni mexanizmini yaratishda daxldor vazirliklar tomonidan korporation ro'yxatiga olish masalasida bir qator to'siq va g'ovlar uchratmoqda misol uchun o'sha qandaydir xulosalar so'rash har yili qayta qayta sertifikatlashtirish mana bir mahsulotni xarid qilish uchun sertifikat talab qilinadi sertifikatni deyarli har yili talab qiladi buni kim talab qiladi xaridormi yo boshqa biron bir davlat tashkiloti talab qilyaptimi ma'lum hujjatlar bo'lsa g'aznadan pul o'tkazish mumkinda bo'lmasa yo'q o'sha uchun shunday talablar borki har bir mahsulotni sotish uchun har yili sertifikat almashtirish kerak bo'ladi endi o'ylab ko'ring bu sertifikatdan pul turadi o'zi davlatga nogiron fuqarolarni bandligini oshirishga xizmat qilaman deb turgan korxonalarning har xil sertifikatlar bilan boshini qotirishi har xil hujjatlar bilan boshini qotirishi nechog'liq to'g'ri sizlar o'sha moliya vazirligiga g'aznachilikka murojaat qildinglarmi o'sha sertifikat masalasida g'aznachilikka murojaat qilganmiz ular ham bizga qo'yilgan talab degan javobni aytishyapti to'g'ri g'aznachilik endi ijro organi u talab bo'yicha ishlaydi lekin o'sha vazirliklar nima deydi iqtisodiyot vazirligi nima deydi moliya vazirligi innovatsiyalar vazirligi bularni qayta ko'rib chiqib bizga yana yam yengillashtiruvchi bir tizim yaratib berilsa maqsadga muvofiq bo'lardi ergash aka mana shu ko'z ojizlar jamiyati a'zolari tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni asosiy xaridorlari kim hisoblanadi maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi sog'liqni saqlash vazirligi undan tashqari mudofaa vazirligiligidagi uh, mijozlarimiz ham bizdan mahsulotlarni xarid qilib turishadi ha ergash aka man so'ramoqchi bo'layotganim xaridorlar uh, sizlar chiqarayotgan mahsulotdan qanchalik rozi haligacha e'tiroz bo'lgani yo'q haligacha e'tiroz bo'lgani yo'q sifat masalasida mabodo agar mana hozir mana shu ko'rsatuvdan foydalanib aytmoqchi edimki mabodo e'tirozlar bo'lsa Uh, bu e'tirozlarni biz bartaraf etish imkoniyatlariga egamiz chunki mana man degan dunyo tanigan kompaniyalarda ham ba'zan sifatsiz mahsulot chiqishi mumkin lekin bizda hozircha bunaqa mahsulot e, e, nima deydi sifati bo'yicha e'tiroz bildirilib qaytarilgan e, joyi yo'q lekin bitta narsani aytmoqchi edim yana bizga to'siq bo'layotgan masalalardan biri mana shu masalalarda masalan yil yakunlarida turli xil tekshiruv organlari davlat e, buyurtmachilari bo'lgan davlat organlarini borib tekshirish jarayonida nega e, bu to'g'ridan to'g'ri shartnoma asosida bulardan mahsulot oldilaring degan e, nima deydi e'tirozni bildirishyapti yeah. e, keyin biz bu masalada ularga murojaat qilib kim bildiryapti qay tartibda bildiryapti desak og'zaki bildiryapti qanaqadir biz nima qil sizlar bilan bunaqa shartnoma asosida ishlay olmaymiz degan masalalarni ham qo'yishyapti endi man shu fursatdan foydalanib aytmoqchi edimki yurtdoshlarimizga aziz zamondoshlarimizga ko'rish bo'yicha nogiron bo'lib yashashning o'zi hayotda qahramonlik bir ikki qadam oldinga ko'zingizni yumib tashlab ko'ring yana ham tasavvur etaolmasangiz olti yetti qadam yurib ko'ring shundagina ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslarning turmush tarzini hayotini tasavvur qilgan bo'lardingiz ana endi ular hozir mana shu sharoitda uydan chiqib ko'chaga jamiyatga qo'shilyapti jamoatga qo'shilyapti qolaversa qaysidir mehnat jamoalarida borib mehnat qilib halol mablag'lari evaziga oilasini tebratyapti buni o'zi qahramonlik emasmi shunday paytda shunday paytda yurtdoshlarimizdan zamondoshlarimizdan jilla qursa bitta dardaning o'zi bizga katta mukofot sifatida e, qabul qilinishiga sabab bo'ladi endi shunday sharoitda mana shunday bir e, huquqiy asosda yaratilgan bir davrda rasmiy norasmiy e, biz bilan ishlagan hamkorlarimizga bunday bir qandaydir e, bilsa hazil bilmasa chin qabilida tazyiqlar o'tkazilishi bizning faoliyatimizga e, nima deydi kuchli salbiy ta'sir ko'rsatadi davlat buyurtmachilari boshqalar bilan ishlab ketaveradi lekin aslida bu harakatlar bizga qarshi e, harakatlar bo'lib qancha e, qancha nogironligi bo'lgan shaxslarni ishsiz qolishiga sabab bo'ladi aslida bu bundaylar bunday hamkorlik qilganlarni rag'batlantirish tizimini ham yaratish maqsadga muvofiq deb bilaman e, ma'naviyatli odamlar albatta ojiz odamlarning hayot kechirishiga qanchalik bir yordam berishini o'ylaydi mana bir misolni aytaman o'tgan asrda yashab ijod qilgan o'zbekistonning mashhur yozuvchilaridan g'afur g'ulom qizlari olmasxon opa bilan bozorga chiqqan ekanlar bir kampirni ko'rib qolibdi bir chekkaga o'tirib bir eskirgan qora qozonini sotib o'tirgan ekan shunaqangi eskirib ketgan ko'z bilan qaraganda uni birov oladi deb o'ylama o'ylamaysiz ekanda g'afur g'ulom borib shu kampir bilan savdolashibdi shu qozonni hmm. va savdolashib olibdi keyin bozordan qaytguncha qizlari so'rabdi dada bu bizga kerak emasku bu hech kimga ge kerak emas bizga ham kerak emas bu nimaga oldingiz hech kim olmayotgan edi de. e, desa ey bolam man shu qozonni olmasam bu kampir hayotda bu qozonni sota olmaydi demak bu qozonni olib chiqqan kampir qanchadir pulga ehtiyoj bor bunda man shuni shu şu pulni shu qozonni olmasdan ham berishim mumkin edi lekin kampirni ko'ngliga har xil gap keladi shuning uchun qozonni savdolashib oldim degan ekanlar mana ma'naviyat mana ma'rifat biz bugun bu yangi o'zbekiston davrida rivojlanayotgan bir e, yangi bir uyg'onish davrini olib kelayotgan xalqimizdan ana shunday bir uyg'oqlikni talab qilmoqda biz nogironligi bo'lgan shaxslar timsolida xalqimizning yuksak turmush darajasini ko'rsatib bera olishimiz kerak axir mamlakatlarning imidjini yuksalishida nogironligi bo'lgan shaxslarning turmush darajasi ham muhim o'rin tutishini hech qachon esdan chiqarmasligimiz kerak to'ppa to'g'ri rahmat ergash aka davom etamiz mana ko'z ojizlar jamiyatida to'qson yettita korxonasi bor to'g'rimi mana shu to'qson yettita korxonani nechitasiz bevosita o'zinglarga qarashli hammasi o'zinglarni tasarrufinglardami shu korxonalar demak bu korxonalarning barchasi jamiyat tizimiga tegishli korxonalar bu korxonalarda ham mol mulklarda ham bugun muammolar ko'zga tashlanib qolmoqda muammo shundaki boya yuqorida aytib o'tganimizdek korxonalarimizni aksariyati o'tgan asrning ikkinchi yarmida tashkil bo'lgan korxonalar ularning mol mulklari o'sha paytda shakllangan bo'lib bugungi kunda ularning bino inshoot bino inshootlaridagi kadastr hujjatlaridagi tushunmovchiliklar noaniqliklar bizning faoliyatimizdagi og'riq nuqtalardan biri hisoblanmoqda deylik mana toshkent shahridagi chilonzor tumani cho'pon ota ko'chasi yigirma sakkizinchi a uyda bizning korxonalarimiz joylashgan o'sha dizayn print korxonasi va metallurgo korxonasi tikuv ziyofas korxonasi bilan birgalikda madaniyat saroyimiz joylashgan bu binomizni kapital ta'mirlash bo'yicha ham davlat idoralariga murojaat qilganmiz afsuski o'sha e, eski binoni kapital ta'mirlashiga ancha mablag' taqozo etilishi sababli e, davlat tomonidan bu maqsad uchun pul ajratilishi qiyin e, kechdi keyin biz buni e, mahalliy investorlar yordamida yetti qavatli e, bino qurishga loyiha ishlarini amalga oshirdik lekin uch yildan beri bu loyihani amalga oshirish kechikib kelmoqda sababi boyagi kadastr hujjatlaridagi noaniqliklar tushunmovchiliklar bu xayrli ishni kechikishiga sabab bo'lmoqda rahmat ergash aka davom etamiz mana ma'lumotlarga ko'ra o'zbekistonda oltmish mingdan ortiq uh, ko'zi ojizlar ro'yxatga olingan va uh, ko'zi ojizlar jamiyatini o'ttiz bir ming a'zosi bor to'g'rimi mana hmm. aytganingizdek uh, <coughs> korxonalarda bir ming ikki yuz oltmish nafar ishchi mehnat qilyapti shundan yetti yuz yetmish bir nafari no nogiron o'zi mehnatga layoqatli qismi qanchayu mana shu yetti yuz yetmish bir nafari mehnat qilayotgan bo'lsa qolganlarni mana oddiy qilib aytganda tirikchiligi qanday kechyapti bularni bizni ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar nafaqat bizni tizimimizda e, maktab gacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi muassasalarda ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar o'qituvchilik faoliyati bilan shug'ullanib kelmoqda madaniyat tizimida o'sha uh, madaniyat va san'at sohasida uh, nima mutaxassislar ko'zi ojiz mutaxassislar faoliyat yuritib kelmoqda shuningdek tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqda ularni qishloq xo'jalik sohasida ham kam bo'lsada shug'ullanib muvaffaqiyatlarga erishayotgan ko'zi ojizlarni topish mumkin ergash akadan bitta narsa so'rasam mana shu bundan bir qancha muddat ilgari mana shu korxonalarda ma'lum bir foiz o'sha shtat jadvalidan imkoniyati cheklangan insonlarga joy ajratish haqida farmon e'lon qilingan edi mana shu qanchalik ishlayapti ko'zi ojizlarni ishga qabul qilish masalasida qabul qilyaptimi tashkilotlar yo muammolar <laughs> bormi <laughs> ikki ming yigirmanchi yil o'n beshinchi oktyabrda qabul qilingan nogironligi bo'lgan shaxslar huquqlari kafolatlari to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonunida ham bunday kvota o'rinlarini taqdim qilish davlat tomonidan alohida nazarda tutilgan lekin ming afsuski bu bandlar to'liq ishlayapti deb bo'lmaydi sababi nogironligi bo'lgan shaxslarga bo'lgan e'tiborsizlik va buni chuqur anglamaslik natijasida bular uchun ajratilgan o'rinlarga e, boshqa sog'lom insonlarni olish holatlari ko'proq uchrayapti nimaga bunday to'siqlar bo'lyapti desangiz o'sha şey, nogironligi bo'lgan shaxslarga e, nisbatan jamoatchilikda noto'g'ri tasavvurlarni nima deydi shakllangani deb o'ylayman bu nima degani demak nogironligi bo'lgan shaxsmi bu kelyaptimi bizga ortiqcha muammo tug'diradi qolaversa bu buni ishi unumli bo'lmaydi samarali bo'lmaydi baribir bu ishga layoqatsiz degan shu mutasaddilarning miyasidan shunday bir o'y fikrlar o'tadiki bu albatta noto'g'ri fikrlarning shakllanganidan dalolat bo'ladi endi nogironligi bo'lgan shaxslarni men bir chaqilmagan yong'oq degan bo'lardim buni agar bunday insonlarni qabul qilsa ishlata bilsa boshqalar singari hatto boshqalardan ham ko'ra ko'proq foyda keltirishini aniq ayta olaman sabab biz ba'zi bir oilalarda suhbatda bo'lganmiz ba'zi bir oilalarda hmm. ota onalardan shunday gapni eshitganmizki o'sha işte nogironi mavjud oilalarning ota onalaridan men bolalarim yoshligida ko'proq shu nogironligi bo'lgan bolamni o'ylardim hmm. bu kelajakda qanday bir oilasini tebratadi o'zini qanday kunini kechiradi turmushini qanday tashkil qiladi deb o'ylardim boshim qotardi katta bo'lgandan keyin bildimki bu bolam menga ko'p tashvish keltirmadi buni hayotini tiklashda ro'zg'orini butlashda men qayg'urmadim qaytaga sog'lom bolalarim uchun ko'proq yeldim yugurdim ular uchun ko'proq ovora bo'ldim bu nogiron bolam qaytaga men o'ylaganda o'ylagandek emas teskarisi bo'lib sog'lom bolalarimga yordam berib yuribdi degan de de gaplarni ham eshitganmiz ergash aka bu yil o'sha navbatdagi qurultoy o'tkaziladi siz shu jamiyatni so'nggi besh yil davomida boshqarib kelyapsiz to'g'rimi shu qisqacha qilib muxtasar qilib aytganda mana shu keyingi besh yillik faoliyatga <laughs> qanday baho bergan bo'lardiniz qanday muammolarni hal etishga muyassar bo'lindiyu qaysi muammolar endi qurultoy kun tartibiga kiritiladi kiritilishi kerak yoki yana ta'kidlab o'taman o'sha davlat tomonidan soliq imtiyozlarining berilishi davlat xaridlarida to'g'ridan to'g'ri -tura ishtirok etishimiz bilan birgalikda ko'zi ojizlarning barcha yotoqxonalari kapital ta'mirlandi jihozlandi g'ijdivon tumanida yangi yotoqxona qurib berilganligini alohida ta'kidlamoqchiman shuningdek o'sha nogironlarga tegishli qonunchilik loyihalarini ishlab işlö, chiqishda jamiyat mutasaddilari faollik bilan ishtirok işl etdi bu shunchaki gap emas bir vaqtlari nogironlar masalasida qonunlar kabinetda turib ishlab chiqarilganligini eslasak bu nima deydi zalvorli muvaffaqiyat deb bilaman shuningdek yana bizni muvaffaqiyatlarimiz sirasiga turli xil e, mahalliy va xalqaro grantlarda ishtirok etib tanlovlarda e, grant mablag'larini yutib olganimizni alohida ta'kidlamoqchiman mana shu yaponiyanin jayka e, tashkiloti orqali to'qson ming dollardan ziyod grant loyihasida ishtirok etib ushbu mablag'larni yutib oldik va ushbu mablag'lar orqali kichik bir bosmaxona yaratdik bu ham ko'zi ozizlarni brayl yozuvidagi e, axborotlar bilan ta'minlanishida o'zini hissasini qo'shadi bilishimizcha bu yilgi qurultoyda xorij mamlakatlaridan ham delegatsiyalar ishtirok etadi bunday delegatsiyalar oldingi qurultoyda yani ham qatnashgan ekan sizlar ular bilan albatta muloqotda bo'lasizlar Uh, endi man ko'zi ojizlar uchun sharoitlar haqida bir so'ramoqchi edim ochig'ini aytish kerak shaharlarimiz uh, nogironligi bor insonlarga ko'p ham moslashmagan mana shu chet ellik hamkasblar uh, bilan suhbatlashganda ular qanday fikr bildirishadi mana shu o'zbekistonda ko'zi ojizlar uchun yaratilgan yoki yaratilmagan sharoitlar haqida biz chet eldan bu masalada nimalarni o'rganishimiz mumkin darhaqiqat to'g'ri eslatdingiz uh, nogironligi bo'lgan shaxs uchun muhitning qulayligi e, muhim ahamiyat kasb etadi chunki agar shunday hududlarda qulaylik bo'lmasa jamiyat uydan ko'chaga chiqolmaydi u uyda o'tirib qoladi va uyda o'tirib qolishi uning e, bir inson sifatida e, salohiyatini namoyish etishga imkoniyatlarini safarbar qilishga monillik qiladi va jamiyat bitta insonni yo'qotganday bo'lib qoladi shu paytgacha deylik bundan besh olti yilga qadar nogironligi bo'lgan shaxslar uchun qulaylik deganda de faqat fan panduslar gapirilardi panduslar mm -hmm. ko'zi ojizlar uchun qulayliklar yaratish umuman aytilmagan mana hozirda endi ko'zi ojizlar uchun taktil yo'laklari masalasi yuzaga chiqib qoldi bu pandusdan kam bo'lmagan muammo har bir o'sha ijtimoiy obyektlar bormi bularda albatta panduslar bilan birga taktil yo'laklari bo'lishi kerak taktil yo'laklari o'sha maxsus bo'rtma nuqtali plit plitkalar bo'ladi o'shalar yordamida yo'laklar barpo qilinadi bu yo'laklardan ko'zi ojiz his qilish sezgi yordamida yurib ketayotganda his qilib sezib to'g'ri yo'naladi demak aeroport hududida o'sha şey yo'laklar avtobusdan tushgandan toki aerozalga kiradigan eshikgacha shu yo'lak barpo etilsa ko'zi ojiz birovga muhtoj bo'lmasdan o'sha şey yo'lakdan boradi bizda biron joyda bormi shunday yo'laklar bizda endi ayrim metrolarda ko'zga tashlanyapti lekin hatto biz buni aeroportda ham deyarli e, e, temir yo'l vokzallarida ham uchratishimiz qiyin balki balki temir yo'llarda ham qaysidir e, nuqtalarda hozir bo'lishi ham mumkin man meni bizni e, tomosha qilib o'tirgan o'rtoqlar e, gaplarimni işte, eshitib borku deyishi mumkin men unga e'tiroz bildirmayman lekin muayyan masofada e, yo'laklar qilingan bo'lishi mumkin axir ko'zi ojiz muayyan masofada qilingan yo'lak bo'ylab harakat qilmaydiku boya aytganimdek aeroportga borish uchun avtobusdan tushgandan to aerozalga kiraverish eshikgacha eshikdan u yog'ida u uchun harakatlanish to'xtadi degan gap emasku hmm. e, uyog'iga misol uchun kassagacha yoki kutish zaligacha yoki kutish zalidan e, nimaga tashqariga chiqib avtobusga chiqishigacha yoki turli xil ijtimoiy nuqtalar bor deylik hojatxona bularga ham bu yo'laklar bo'lmasa u xo'ja ko'rsinga qilib qo'yilgan muayyan masofada qilingan yo'laklar o'z vazifasini ado etaolmaydi bilishimcha shu ko'zi ojizlar jamiyatini binosini atrofida ham bunday yo'laklar mavjud emas yo mavjudmi yo'q yo'q yo'qligiga sabab bu plitkalarni plit ishlab e, mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan ishlab chiqarilmayotganligi buni ham aytishimiz kerak masalan mamlakatimiz ichkarisida bu plitkalarni xarid e, qilaman degan xaridor topishi qiyin ularni ishlab chiqarish o'zi murakkab jarayon emasmi murakkab jarayon emas unda o'sha sizlarni tasarrufinglardagi korxonalar o'zi ishlab chiqarsa bo'lmaydimi shuni albatta o'sha mahsulotlari ishlab chiqarishimiz kerak biz yaqinda mana shuni reja qilib oldik lekin bu jarayonda ham boyagi qandaydir kattay kichik to'siqlar bizga salbiy ta'sir qilishi mumkin ayting ayting o'zi zo'rg'a faoliyatini tebratayotgan bu korxonalar yangi mahsulot ishlab chiqarsayu uni sota olmasa yana qiyin ahvolga tushib qolishi mumkin mana shu o'rinda bir taklif bermoqchi edim jamoatchilikka biz ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar uchun o'sha qurilish ashyolarini va e, zarur bo'lgan tiflo vositalarni reabilitatsiya vositalarini ishlab chiqarish uchun e, tayyormiz va bu bu mahsulotlarni ishlab chiqarish biz uchun qiziqarli ham e, agar mana shu masalalarda alohida bir ijtimoiy kreditlar jamiyat korxonalariga berilsa biz mana shu mahsulotlarni ishlab chiqarib ichki bozorni to'yintirishga yordam bergan bo'lardik lekin agar bunga alohida bir tizim yaratilmasa e'tibor yaratilmasa boyagiday ko'rinmas bir to'siqlar bizga xalaqit bersa korxonalar qiyin ahvolga tushib qolishi mumkin chet ellarda bormi shunday yo'laklar bunday yo'laklar rivojlangan davlatlarda bor bor mana bu yo'laklardan biri biz toshkent cityda ko'rib guvohi bo'lishimiz mumkin demakki bu, bu yo'laklar har qanday joyda bo'lishi kerak har qanday joyda o'sha istirohat bog'lari bormi kasalxonalar bormi temir yo'l vokzallari aeroportlar barcha barcha kafelarda bo'lishi kerak yana bitta narsani alohida aytishim kerakki e, keyingi yillarda o'sha ko'zvozlarning hudud bo'ylab harakatlanishi uchun e, harakatlar boshlab yuborildi o'sha ovozli svetoforlar o'rnatish borasida ichki ishlar vazirligi tomonidan e, yaxshi ishlar boshlab yuborildi lekin bu yetarli emas sababi bir toshkent shahrining o'zida sanoqli ovozli svetoforlar mavjud A bu degani ko'zi ojizlar faqat o'sha joylarga boradi degani emasku nega toshkent shahridagi barcha bozorlarni yonida yo'q nega toshkent shahrida barcha o'sha uh, uh, manzillarda bularni ushlashish qiyin bu bular juda bitta qo'lingiz yetadi yetadida barmoqlari yetadi ularni sonini sanashga shunday ekan man yana bitta taklif bildirgan bo'lardimki ichki ishlar vazirligiga mana shu svetoforlarni barchasini mamlakatimizda bo'lgan barcha svetoforlarni ovozli svetoforlarga bosqichma bosqich almashtirish mayli bu jarayonlarda balki besh yil balki o'n yil ketar bosqichma bosqich almashtirish kerak chunki inson inson borki oyog'i yetmaydigan joy yo'q shu jumladan ko'zi ojiz insonning ham oyog'i yetmaydigan joyi yo'q u borar ekan unga qulay muhit taqdim etilishi kerak zero bugungi ijtimoiy islohotlarning negizida ham ana shu mazmun mohiyat o'z ifodasini topmoqda ergash aka suhbatingiz uchun bildirgan takliflaringiz uchun minnatdorlik bildiraman umid qilamizki bu bildirilgan takliflarni o'sha eshitish kerak bo'lgan idoralardagi mas'ullar eshitadi o'ziga yarasha xulosalar chiqadi va yana umid qilamizki bundan bir amaliy natijalarni ko'rishni boshlaymiz o'sha panduslar masalasida yu'rakchalar masalasida svetoforlar yana bundan boshqa yana qancha masalalar bor mutasaddi idoralar o'zi biladi kur biladiko' ko'rib bilib turibdi buni faqat shu umidimiz shu suhbat bahonasida ular o'zini e, dunyoqarashini ozroq o'zgartirib ko'zi ojiz insonlarga nisbatan munosabatini bir yangilab mana shunday qulayliklar yaratishga harakat qiladi xush kelibsiz salomat bo'ling aziz muxlislar fikrlaringizni ijtimoiy işte, tarmoqlarda kutib qolamiz salomat bo'ling